Ba'zan insongarchilik ekan azizlar, shunaqa holatlar bo'lib qoladiki, odamlarga biz aka-uka munosabatlarini gapirib, nohotki onaning tor qorniga siqqan aka-ukalar bir uyga sig'maysizlar, ba'zan bir yurtga sig'maysizlar. Qani endi oqibat? Axir yoshliklaringizni eslang. Aka-uka bir joyda yotib katta bo'lgan kezlaringizni, so'rida yotib osmonda yulduzlarni sanagan kunlaringizni eslang. Ukangiz ko'chadan yig'lab kirganda kim xafa qildi deb yugurgilab chiqib uni tarafini olib, hamma bilan urush janjal qilganlaringizni eslang. Soyda cho'milayotganda ukam ish qilib cho'kib ketmasin-da deb uni opichlab soylarda cho'miltirib yurgan holatlaringizni eslang. Aka-uka munosabati buzilganda mana shu yoshligidagi eng unutilmas damlarini ko'z oldiga keltirish kerak. Mushtipar onamiz biz uchun, barcha aka-ukalar uchun tandirda issiq nonlarni yopib, bolalarim yesin deb oldiga qo'yilganda aka-ukalar talashib, tortishib issiq nonlarni yegan va eng baxtli damlarni eslash kerak. Aka-ukalarni mana shunday yashayotganini ko'rgan ota-ona qanchalik quvonganini bir tasavvur qilingda. Endi Rasulimiz alayhisolatu vasallamning bir hadislarini o'ylab, bugungi holatingizdan uyaling. Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'tib ketgan ota-onaga bu dunyoda qolgan bolalarni hamma amallari ko'rsatib turiladi deganlar. Qarang, amallarimiz ota-onaga ko'rsatilib turilarkan. Agar bular to'g'ri yo'lda, yaxshi yo'lda bo'lsa xursand bo'larkan, yomon yo'lda, gunoh yo'lda, ma'siyat yo'lda bo'lsa, ota-onaning ruhi Allohga nola qilib, "Robbim, bularni hidoyatga solmaguningcha, to'g'ri yo'lga solmaguningcha, ularni jonini olmagin" deb yig'lab duo qilib turarkan. Shuning uchun ham qadimda aka-ukalar bir-birlari bilan janjallashib qolsa, kattalar ularni murosa qilganda ota-onangning ruhini chirillatmagin deb bejizga aytmas ekanlar. Agar aka-uka, opa-singil bir-biri bilan munosabati buzilgan bo'lsa, darhol o'tib ketgan marhuma onasini, marhum qiblagohi otasini ko'z oldiga keltirsin. Ajab emaski, mana shun bilan bir-birlariga muhabbatlari ortsa.